Dersimizni boshladik. Demak, bizda 2-chi qism video darslik. Tayanch harakatlarining sistemasini muskullar qismini o'rganib chiqamiz. Mushaklar. Inson tanasida 3 xil mushak to'qimasi mavjud bo'ladi. Bular skelet muskullari, yurak muskullari va saldiq muskullaridir. Skelet muskullari yoki ko'ndalang targ'il muskullar. Ularning tolalari uzun va ingichka bo'lib, ko'rib turganingizdek, ko'ndalang targ'il yo'nalishdagi chiziqlari mavjud bo'ladi. Bu muskullar juda ham kuchli qisqaradi va bizning ixtiyorimizga bog'liq. Bu muskulning skelet muskuli deyilishiga sabab suyaklarga birikkanligi uchun va bizning ixtiyorimizga bog'liq holatda qisqargani uchun skelet muskullari deb ataladi. Yurak muskullari to'rsimon tuzilishga ega bo'lib, ko'ndalang targ'il muskullarga o'xshaydi, tez va kuchli qisqaradi, lekin bizning ixtiyorimizga bog'liq bo'lmagan holatda qisqaradi. Faqat yurakda bo'ladi bu muskullar. Saldiq muskullar kalta, to'ksimon tolali muskullar bo'lib, kuchsiz, sekin qisqaradi. Lekin bizning ixtiyorimizga bog'liq emas. Saldiq muskullar ichki organlarda, ichaklarda, qon tomir devorlarida, siydik qopida joylashgan bo'ladi. Demak, mushak to'qimasini o'rganib qoldik. Demak, endi muskullar. Inson tanasida skelet muskullar joylashishiga ko'ra bosh, bo'yin, tana, qo'l va oyoq muskullariga bo'linadi. Tana muskullari ham o'z navbatida 3ga: ko'krak qafasi muskullari, qorin muskullari va orqa guruh muskullariga ajraladi. Bosh va bo'yindagi muskullar. Boshdagi muskullarimizga mimika muskullari misol bo'lib, mimika muskullari bizning yuzimizda joylashgan bo'lib, ular bizning hissiyotimizni, emotsiyamizni ifodalash vazifasini bajaradi. Bu muskullar hech qanaqa suyaklarga birikmagan bo'ladi. Undan tashqari, bizning jag'imizni harakatga keltiruvchi chakka va chaynoq muskullari bo'lib, bu muskullar bizning pastki jag'imizni harakatga keltiradi va bizning nutq so'zlashimizda, undan tashqari ovqat luqmasini chaynash jarayonida ishtirok etadi. Bo'yindagi muskullarga to'sh umro sorg'ichsimon muskuli, teri osti muskuli va narvonsimon muskullar misol bo'ladi. Bu muskullarning vazifasi bo'yinlarni harakatga keltirish va nafas harakatlarida ishtirok etadi. Qorin va ko'krakdagi muskullar. Ko'krak qafasimizda ko'krakning katta va kichik muskuli, qovurg'alar aro tashqi va ichki muskullar va diafragma muskullar joylashgan bo'lib, bu muskullar nafas harakatlarida qo'lni harakatga keltirish vazifasini bajaradi. Qorindagi muskullar tashqi va ichki qishiq muskullar va qorinning to'g'ri muskullari misol bo'ladi. Bu muskullarning vazifasi nafas olish va nafas chiqarish harakatlarida vazifasi, yana qorin bo'shlig'i a'zolarini himoya qilib turish vazifasini, ayollarda esa to'liq jarayonda aktiv ishtirok etish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari qorinning oldidagi muskullar gavdani bukish vazifasini bajarsa, qorinning orqa muskullari esa gavdani yozish vazifasini, ya'ni qad-qomatni tik tutib turish vazifasini bajarib beradi. Qo'l muskullari. Qo'l muskullari yelkaning oldi qismida ikki boshli muskul joylashgan bo'ladi. Ikki boshli muskulning vazifasi bu tirsak bo'g'imidan qo'lni bukish vazifasini bajaradi. Yelkaning orqasi esa uch boshli muskul bo'lib, bu muskul tirsakdan yozish vazifasini bajaradi. Oyoq muskullari. Sonning oldida to'rt boshli muskul bor. Bu muskulning vazifasi chanoq son bo'g'imidan oyoqni bukish vazifasini bajaradi. Sonning orqasida esa ikki boshli muskul bor. Bu muskulning vazifasi chanoq son bo'g'imidan oyoqni yozish vazifasini bajaradi. Boldirning orqa qismida esa uch boshli muskulimiz bo'lib, bu muskullar oyoqlarni panja sohasidan bukish vazifasini bajaradi. Demak, oyoqdagi mana shu uchta guruh muskullarni bilsangiz, siz uchun yetarli darajada bo'ladi. Qad-qomat, patologik qad-qomat, ya'ni normaga nisbatan qad-qomatning o'zgarishlari mavjud. Ko'rib turganingizda bu normal qad-qomat bo'lib, bo'yinda lordoz, ko'krakda kifoz, belda lordoz, dumg'azada kifoz egilmalari bor. Endi keyin qad-qomat kifoz. Bu yerda umurtqa pog'onasi, ya'ni ko'krak skeleti, ko'krak qafas suyaklari, ko'krak umurtqalari normaga nisbatan ko'proq orqaga bo'rtib chiqqan bo'lib, bu kifoz deb ataladi. Keyingi rasmda esa bu lordoz. Lordoz bu yerda bel umurtqalari normaga nisbatan ko'proq tananing oldingi sohasiga bo'rtib chiqqan. Bu bo'yin beldagi lordozga misol bo'ladi. Skalyoz bu yerda umurtqa pog'onasi yon tomonga egilishiga aytiladi, ya'ni o'ng yoki chap tomonga umurtqa pog'onasi qiyshaygan bo'ladi. Umurtqa pog'onamiz normada yon, o'ng va chap tomonga bir xil miqdorda egilmagan bo'ladi. Partadomni to'g'ri o'tirish yoki noto'g'ri ko'tarish, bir qo'lda biron bir yukni uzoq ko'tarish natijasida tananing yon tomonga qiyshayishi skalyoz kelib chiqadi. Yassi oyoqlik. Ko'rib turganingizdek, normal oyoqda oyoq panjasida gumbaz bo'lib, bu gumbazning vazifasi oyoqda resorlik vazifasini, ya'ni oyoqqa kaftdagi oyoq panjasiga tushayotgan og'irlikni bir xil taqsimlab berish vazifasini bajaradi. Yassi oyoqda esa oyoqning gumbaz qismi yo'qolgan bo'ladi. Shu gumbazning yo'qolishi hisobiga tananing bor tushayotgan og'irlik ko'proq tovon suyagiga kelib tushadi. Natijada esa boldir mushaklarida
ko'p miqdorda og'riq paydo bo'ladi. Yassioyoqlik tug'ma va orttirilgan bo'ladi. Tug'ma yassioyoqlik bu onadan bolaga o'tadigan irsiy kasallik bo'lsa, orttirilgan yassioyoqlik bu bolalarni erta yurdirish yoki bu bolaning chaqaloqlik davrida, ya'ni ilk yurayotgan paytda vaznining miqdoridan ortiq bo'lishi yoki uch tor yoki uch keng oyoq kiyimlar, orqasi keng oyoq kiyimlar kiydirish, ko'p vaqt davomida sport poyabzalidan foydalanish yoki bo'lmasa og'ir yuk ko'tarish va noto'g'ri sakrash natijasida yassioyoqlik kelib chiqishi mumkin. Undan tashqari, inson tanasidagi gormonlar va D vitamini yetishmovchiligi ham yassioyoqlikka sababchi bo'ladi. Video darsligimiz sizlar uchun tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.